Butun Toshkent o'sha maxfiy arzon ombori Beruniydagi yangi filialida ekan. Bu yoqdagi narxlarni ko'rib, klientlarni o'zi ham hayratda. Videoni oxirigacha ko'ring, o'zingiz amin bo'lasiz. 10 xil mahsulotga super aksiya ketayotgan ekan. Tomiko pamperslarni kattasini olsanglar, shunaqa kichkinasi bepulga berilar ekan. O'zi narxlari boshqa joydan ancha muncha arzon. Uni ustiga birga bir aksiyada sotib olish maza bo'lsa kerak. Mana shu Antabak uchtasi birda gelini sotib olsangiz, kichkinasi qo'shib berilar ekan. Niveani har xil turdagi mahsulotlari mavjud. Narxlarni ko'ryapsizmi? Ancha muncha arzon. Har xil turdagi zo'r zo'r освежитель lar ham bor. Videoda ko'rib turganingizdek, hamma импортный narsalar shu yerda. Narxlar juda ham hamyonbop. Bu videoni tez hamma qarindoshlarga yuborib qo'yib, tez-tez kelib o'zinglar ham покупка qilib ketinglar. Pink mahsulotlarni bilasizlar, hozir hamma joyda palon pul sotilyapti. Bu yerda bo'lsa juda ham arzon narxda sotishyapti. Hammasi original. Eron gellar turli tumanlari bor. Katta hajmdagi shampunlardan ham bor. Pamperslarga ham har xil aksiyalar va 20% chegirmalar ham bor. Katta-katta 9, 10, 8 kilolik порошок lar ham juda ham zo'r narxlarda. Shu Yevropa порошок ini olsangiz, yana bitta shunaqasi bepul. Atigi 68 mingga 6 kilo порошок olyapsiz. Zo'r. Qolgan mahsulotlarni ham narxini ko'rib turibsiz. Bolajonga kerakli har xil mahsulotlar ham juda ham zo'r narxlarda. Mumkins pampersini kattasini olsanglar, shunaqa kichkinasi ham bepul beriladi. Ishonmayotganlar yaqinroq kelinglar. Mana klientimizdan живой отзыв. Arzongina bo'ldi, 200 mingga ham bor. Manzil Ekobozor Beruniy, Beruniy metrodan chiqqaninglarda shundoq Ekobozorni ichida. Kelolmaydiganlar uchun bemalol Telegram botdan foydalanib заказ qilsanglar bo'ladi. Hamma mahsulotlar bor. Bu videoni yaqinlarga ulashib qo'yinglar. Aksiyalardan xabardor bo'lib turish uchun obuna bo'ling.